Masjidda xavfsizlik choralari kuchaytirilmoqda. Qo'shimcha ko'ngillilar jalb qilingan. Kuzatuv kameralari soni ko'paytirilgan. How are we doing? Everything all right? Good. Bu yilgi Ramazon oyida mamlakatning barcha masjidlarida asosiy e'tibor namozxonlarning xavfsizliklariga ham qaratilmoqda. Hello, little man. How are you? Okay? Masjid oshxonasidagi Ano Bibining aytishicha, yaqinda ibodat maskanlariga qarshi uyushtirilgan hujumlar o'zi yashovchi Sharqiy Londonda ayrim odamlarni xavotirga solmay qo'ymagan. Odamlar qo'rqib qolishgan. Hozir masjidlarga chiqishdan qo'rqishadi. Masjid xavfsizmi, xavfsizlik choralari ko'rilganmi deb so'rashadi. Hozir masjidlardagi aynan xotin-qiz va bolalar namoz o'qiydigan bo'limlarning xavfsizligiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Masjid imomlariga ko'ra, o'z jamoalarining omonligini ta'minlash ularning burchlaridir. Christ Church'dan keyin dunyo biz uchun o'zgardi. Shu bois ham bu kabi hodisalarga tayyor turishimiz lozim. If there's an attack or there's an incident, how do I help women with children to leave? Mamlakat bo'ylab xavfsizlik tadbirlari, bu kabi hujumlardan himoyalanishga qaratilgan maxsus mashg'ulotlar esa bunga bir misol. The plan was to engage. Biz bu ishga 200 ta masjid imomini jalb qilmoqchi edik. Ammo hozir ularning soni 1000 dan ortadi. Suhbatdoshlarimiz esa Ramazon oyida masjidlari xavfsiz bo'lishiga ishonchlari komil. Bu yerga kelishdan qo'rqmayman. Hozir barcha lozim choralarni ko'rishayapti. Nega qo'rqay? Hamma birga bo'lsa o'zingizni yanada kuchliroq his qilasiz. Ammo shunga qaramay, baribir xushyorlik maqsadida masjidlarda Ramazon oyida qo'shimcha xavfsizlik choralari kuchda qoladi.